xabaru ohatni olmaganlarni hammasi adashgan yo'ldan <laughs> chiqqan deyapti to'rtov mazhab hammasi xabar <laughs> ohatni aqidada dallikka yarama deydi bu degani to'rta mazhab chiqardi 20 tuhmati aytyaptiki to'rttala mazhab hammasi xabar ohatni aqidaga yaramaydi deydi eng kami 50 ta kitobdan ko'rsatib bera olaman deyapti ahli sunna imomlaridan deyapti bu tuhmat ochiq tuhmat ya'ni to'rttala mazhab imomi ta mazhab hammasi xabar ohatni aqidaga yaramaydi deydi deyapti to'rttala mazhabdan maqsad kimni aytyapsiz to'rtta mazhabdagi ulamolarni aytyapsizmi yo to'rtta mazhab imomlarini o'zini aytyapsizmi o'zi mazhab desak va to'rtta mazhab deb turib to'rtta o'sha imomga nisbat berilgan mazhabga aytiladida o'zi mazhab degani mazahaba ilayhi abu hanifa yoki ilayhi malik ilayhi shafiiy degani o'sha shafiy imom shofiy yoki imom ahmad imom abu hanifa shularni tutgan yo'li degani o'shalar bergan fatvosi yoki shularni bergan so'zi shu mazhab deyiladi shunga nisbat berilyapti shuning uchun şu to'rttala mazhab deyapmiz demak ma men aytamanki bu tuhmat ochiq to'rttala mazhab imomlarni birortasi ohad hadis hujjat emas degania emas buni isbotlab bering deymiz chunki olmaydi deyapsiz isbotlab bering ellikta kitobdan emas bitta kitobdan isbotlab bering توتا مسحت كتاب المسح بيتا توتا إمام دانام بيتا بيتا دميمان من هازر أنا ما خبير أنا هربتا استان بيتا دا نحل ولا ابن عبد البر رحمه الله الانتقاء في فضائل ثلاثة أئمة الفقهاء مالك والشافعي وأبي حنيفة ما شو اشتى إمامنا إمام مالك إمام شافي، أبو حنيفة فزيلة العقد يزلي عن كتابنا بريس خرطة تنش بالتأيت هذا عن أبي حمزة السكري يقول سمعت أبا حنيفة يقول أبو حنيفة نش ندية كان لين اشتام أبو حمزة إذا جاء الحديث الصحيح الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم أخذنا به ولم نعده أجر نبي صلى الله عليه وسلم دان صحيح إسناد بلا حديث كلا ديام موسى أخذنا به ونعلم زدات undan tashqariga chiqmaymiz deyapti olamiz degan paytda aqidada olmaymiz fixda olamiz demadi yo'q bular ajratganda siz ajratganiga da sah da siz dalil keltiring lekin iajal hadisi dedi sai hadis kelsa dedi bo'ldi hadisni sahiyligini bayon qildi kelsa olamiz dedi yo'q bular faqatgina fihda olgan aqidada olmagan desangiz siz isbotlang lekin mana bu so'zni zohiri ohad hadisni ham qabul qilishiga dalil bu imom abu hanifadan كان دائما مالكتان. سيوطي مفتاح الجنة في الاحتجاج بالسنة كتاب، ايه ابن واحد ايه كان كان، سمعت مالك بن انس يقول، مالك بن انس نشتم، ايه الزم ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، النبي صلى الله عليه وسلم نه. حجة الوداع ايه كان سوزان محكمش لكن، لازم تتكن، أمران تركتهما فيكم، كتاب نفسه نسلانه، لقيتها شبكة يابنا، لن تضلوا ما تمسكتم بهما، ما دامك شو يكتسلوش تسلل، زاروا ميسل، kitobulloh va sunnatu nabiyi sallallohu alayhi vasallam allohning kitobi va rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnati deyapti demak rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatini ushlasanglar adashmaysizlar deyapti fihda ushlasanglar adashmaysizlar aqidada ushlasanglar harom ish qilgan bo'lasizlar demayapti hiz ohatni olsangiz harom ish qilasiz deyapti umumiy suratda aytyapti ho'p امام شافعي ده كيلتر ديان بوسك امام باي مناقب الشافعي كتاب حدثنا سعيد بن أسد قال قلت للشافعي ما تقول في حديث الرؤية شو الرؤيا حديث, حديث حقدا ده مديسس قال ينبو اين وشا أسماء صفات حق كتابت الله تعالى قيامة الكرش من الكورش حديث كان مديس ده بيوم شافعي جان فقال لي يا ابن أسد اقضي علي حييت أو ميت إن كل حديث يصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فإني أقول به وإن لم يبلغني ديت إيه فرانشي ديت تريك بولي خاخ من نامنا شندي حكم قلور ديت دي رسول الله تن صحيح كيسا فإني أقول به من شن أيتمن لم يبلغني أجر من جيتب كما جنبو سيام قل صحيح ما شو من عيتمان ديابت. عقيدة ايت مي ما في ختو سايتة مات. بو امام شوفي دانكي جان قافلر. امام احمد اجري شريعه كتاب ده نقل قلاده. ابو بكر المروزي ايتاذا. سالت ابا عبد الله احمد بن حنبل عن الاحاديث التي يردها الجهميه في الصفات والاسراء والرؤية وقصه العرش. امام ابو عبد الله احمد بن حنبل دان شو جهميه لا رايت قلاده حديث لا راه حاكي الله ختار نصفات لا راه حاكي ذا جي. جي. الله تعالى نقوم من الكورش لجي كيومات عرش حقدا ده خلص حدث لار حق ده صورة دم فصححها شو حدث لار نحمى سنصحيه وقال قد تلقتها العلماء بالقبول علماء لار نحمى كلش قلش كان تسلم الأخبار كما جاءت خبر لار قان كي دي كيام بس اشون دي تحسلم بولنا متواطر احد كعجرات واجان متواطر نقلب إلى كتام اتكذب واحد انا قلش حرام دي ما يبت عين وش حق ده صورة taslim bo'linsin deyapti bundan boshqa naqllar ham bor lekin mana hozir har bittasidan bitta bitta aytdim qizig'i to'rttala mashab hammasi xabar ohatni aqidaga yaramaydi deydi deyapti endi to'rtta mazhabni boshliqlari shu gapni aytib turgandan keyin ellikta kitobni shu Mas, mazhabga ergashganlardan olib kelsangiz ham bitta foydasi yo'q modomiki o'sha ellikta olib keladigan kitobingiz elliktasini ichidan ayni imom abu hanifa aytdi deb sanat bilan olib kelsa olib keling qabul qilamiz lekin shu mazhabdagi ulamolarni so'zini olib kelib turib falonchi mazhabdagi olim bunday degan ekan desangiz bu o'sha olimni so'zi bu mazhabga nisbat bermang uni mazhabga nisbat bersangiz mazhab boshlig'ini so'zini keltiring deymiz tushunarlimi demak olib kelolmaydi va biz aslo aytdik uch asrdan oldin biror bir olimni olib keling to'rtta mazhabga bog'lanmay qo'ya qoling imomlariga har qanday saraflar tan olgan o'sha ula butun ummat tan olgan olimlarni birortasidan keltiring ohad hadis hujjat emas degan gapni biz aytdik imom buxoriy keltirdi ikki yuzta hadis ikki yuzga yaqin hadis zikr qilibdi kitobi tavhidda bu olishga dalil emasmi desak javob berayotgan yo'qsizlaru keyin shu yerda aytyaptida ellikta kitobdan olib kelib beraman deb turib men tan olganimni sen tan olmasang deyapti sen tan olganini men tan olmasam masala yechilmaydida deyapti ho'p siz tan olganni men tan olmasligim ya'ni shu ellikta kitobni olib kelib turib uch yuzinchi yildan keyingilarni olib kelsangiz men tan olmayman nimaga chunki ulardan oldingilarga zid kelyapti zid kelsa tan ololmayman shu masalasini tan olmayman qabul qil nimaga chunki undan ko'ra buyukroq undan ko'ra qadri baland bo'lgan sahoba tobilar shuni qabul qilibdi ularga zid bo'lsa ular adashgan deb turib bularnikini ololmayman shuning uchun ololmayman lekin men tan olganni siz nega tan olmaysiz shu uch asrdagi odamni tan olmaysizmi imom buxoriylarni tan olmaysizmi siz imom ahmadlarni tan olmaysizmi aslo mana to'rtta manhab imomi deyapsiz hammasidan naql olib keldim shularni tan olmaysizmi siz shu yerda ikkita işte guvoh olib kel dedi beshta işte bo'lyapti deb xullas men mahmud abdulmo'minni dalilga javob berib darsda nima deganman o'zini ziddiga gapirgan bu sahobalardan ohad hadisni aqidada olsa bo'lmaydi degan dalilni keltirib o'ziga zid dalil keltirib o'tiribdi deganman shunga javob berib qur'onni jamlash qissasida bitta odamni gapiga cheklanmasdan ikkita odam olib kelinglar dedi degan joyi bor demak men şey shu yerda aytganmanki ikkita odam bilan mutavotir bo'lib qolmaydiku deganman hatto uchta bo'lsa hamutavotir bo'lmaydi mutavotir bo'lish uchun eng kam aytilgan son men tarifini aytmayapman bu yerda mutavotir bo'lish uchun eng kam aytilgan son to'rtta to'rtta va undan yuqori deyilgan aytilgan sonlar ho'p shu yerda u nima deb javob beryapti zayd ibn sobit bor umar bor keyin o'sha yozib olgan odam bor keyin uni ikkita guvohi bor beshta odam bo'lyapti deyapti subhanalloh shu javobmi shu shu javobmi shu o'ylab ko'ringda u umar bilan zaydmi sobit kotibku ular yozayotganlarku ular uni qanday guvohga qo'shyapsiz bir qozini oldiga borib ikkita odam guvohlik bersa o'sha guvohlikni qabul qilayotgan qozini ham qo'shamizmi bitta guvoh kelsa ikkinchi guvoh qozini o'zi guvoh deymizmi bu qanday mantiqqa to'g'ri keladi o'sha guvoh bo'lib kelayotganlar mana shuni yozganiga ikkita odamn guvoh olib kelyotgan bo'lsa shu olib kelganlarni hammasiga zayd bilan zayid sobit bilan umar birga borib guvoh bo'lgan ekanmi har bitta oyatga o'shalar bilan birga bo'lgan ekanmi bular yozuvchilarku kotiblarku demak o'zingizni ziddizga dalil bo'lmayaptimi baribir men qur'onda ohat bor demoqchi emasman men nima demoqchiman o'sha to'plangan qissani keltirganingiz o'zigizni yoningizga hujjat demoqchiman xolos qur'onda ohat yo'q qur'on mutavotir yetib kelgan lekin faqatgina shu qur'onni qog'ozga tushirayotgan paytda ehtiyot bobidan ikkita odam talab qilishgan guvohlik shu xolos keyin men aytib o'tdim o'shanga ham javob berayotgani yo'q qur'on aqidami faqat aqidami yo ahkomlar ham bormi axloqqa tegishli oyatlar ham bormi fixga taalluqli oyatlar ham bormi nega unda faqatgina aqidaga taalluqlisida mutavotirni shart qilib kamida to'rtta odam bo'lsin fixga taalluqli oyatlarga ikkita ham bo'laveradi chunki buni mavzu fih demadi to'g'ri ajratmadi hop ajratmagan ekan yo'q bu qur'onni hammasi islomni asosi hujjat bo'lganligi uchun bu aqida deb qaraladi umumiy suratda desangiz unda hadis ham islomni ikkinchi manbasi unda hadisni ham bitta qur'onni emas hadisni ham xuddi shunday bitta bittalab nima qilish kerak edi to'rtta guvoh bilan siz aytganday kamida to'rta guvoh bilan yozish kerak edi mutavotir bo'lsa bo'lmasa yozmaslik kerak edi unday qilishmadida demak ular ohat mutavatirga qarab ajratmagan ular mavzusiga ham qaramagan aqida fi deb turib faqatgina qur'onni ehtiyot bobidan ikkita i̇şte gvhdan olib kelinglar degn bu bilan nima bo'lib qolgan yoq avtir bo'lib qolgan yo'q